Ko'rga bordim. Bermadingiz. Qancha baho aytsiz aka o'zingiz? 15 yarim chin ekan. Mana eshitdinglar, 15 yarim, ozmos chicharoq kami bor ekan. Navoz bozorga ham o'tib, birinchilarga zo'llarini boshladik-da, bu yog'iga zo'llar ketaveradi Navoz bozorida. Yaxshi, olingan variantlardan to'qonlar. Aka qancha bo'ldi? 10.5 million. Mana pullarini ham sanashib olyapti. To'qol variantlarida. Oldilaridan ham ko'rib qo'yishinglar mumkin, mana shuni ovozchamiz 10.5 ga. Jicha ozg'irroq xolos, lekin juda zo'r bo'lgan bahosi. Qimmat ham emas, arzon ham emas, o'rtacha. O'yin so'nga qullo bo'lsin deymiz. Mana bu tarafidan ham olib qo'yamiz, mana. Mol o'zi sekin u tarafiga o'tgani uchun bu tarafidan uzoqroqdan kengroqdan olamiz. Bu 54 ga bunisi 54 44 54 44 bo'pti. 12 million bo'pti shuni ovozimiz. Mana olib chiqib ketyapti. 12 millionga olib chiqib ketyapti. 7.5 bo'pti mana buni ham olib chiqib ketyapti. Bo'ldi, qo'yib beramiz hop. Videoni o'chiringlar. Mana olib chiqib ketyapti. Hurmatli obunachilarimiz, mana mashhur YouTube'da ham, internetda ham, boshqa joylarda mashhur Hasanboyni mollarni oldiga keldik. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta qopdi. Bunda sotibdi. Endi Navoz bozoriga endi o'tganimiz uchun 5tasi qopdi. Ko'rishinglar mumkin. Qancha bo'ldi? Qanchaga bermadi? Hammasini bilamiz. Hasanboy, bular qanchadan bordi endi? Uka 58 bordi, bermadingiz. 5 million 800 mingdan boribdi, bermadi. Qasiniz narigisimi? Bunisiga kichkinarog'iga 4 million. Bular qanchadan aytdingiz endi? Qo'yiqni suyuqi qilibmi yo bo'lmasa motoro boshqacha, bunisiga boshqacha aytdingizmi? Narigini 4.5 ga beraveramiz. Kichkinani. 6 ga qo'shsa beramiz. Ko'rdinglar? Ha, bunisini 4.5 ga, buni 6 ga qo'shsa berishib beramiz deyapti. Mana buni orqalari ham o'ta bo'lashi. Bularda har doim bo'ladi aytganimdek. Xohlagan sortingizdan bor. Olasiz mana qanaqa kichkinaroqlardan desiz, kichkinarog'idan, o'rtacharog'i desiz, o'rtacharoq, yana ham kattarog'i desiz, yana ham kattarog'i bor. Qachon arzon bo'ladi desiz, dushanba kuni bularda arzon bo'ladi, chunki dushanba kuni keladi, xaridorlari ko'pda bularda. Dushanba kuni kelganda ko'pchilik olib ketadi. Mana shu Namangan, Farg'ona, Qo'qonliklar, ayniqsa Qo'qonliklar bulardan ko'payib ketadi. Bularda privaznoy birinchi qo'lda. Shuncha bular olib kelishadi, sotadi, qolganidan 2-3tasini mana shu bozorlarga olib chiqib sotishadi dushanba kuniga pulni bo'shatishga. Telefon nomerini ko'payman. 93 416 77 75. Eliyozdan oldimda bemalol tortishib talashib olaverasizlar. Qata qilib chiqaringlar. 56dan sotilib ketibdi mana 5tasi. 1 2 3 4 5ta. 56dan. Ab chiqib ketyapti. Bu 56dan qancha bo'lib ketdi endi 5-10niki? 25 million chemta ham bo'lapti. Ha, 25 million chemta ham bo'lapti mana. 25 million chemta ham bo'lib ketdi. Mana olgan insonga qulluq bo'lsin deymiz. Mana qirg'iz bo'zaylari albatta. Qancha bordi nariga? 47 qilyapti. 47 qilyapti, bermadingiz. Bunisigachi? 54. 5 million 400 000, 4 million 700 000 qilyapti ekan, bermadi. Orqalaridan ham. Albatta ikkovi ham Navoz. Bunisini ichcha boshqacharoq ekan. Oyoqlarini ham ko'rasiz, baquvvatroq ekan-da bunisi. Aka qancha aytdingiz o'z bunga? 6 jinday kam bor deb. 6 jinday kam bor. Naringingachi? 5.5. Ha, bunisiga 5.5. Bunisiga 6 ozmos kami bor ekan. E'tiborchilari juda ham zo'r edi ekan-da, zo'r ko'chatlar. Ayollari ham stikon tuyoq edi ekan mana. Bu shvet qancha bo'ldi aka? Ya, prosta prosta hobbiga qiziqishga bo'ldi. Hobbiga mana shu shvetchamizni. Tort qo'yapti aka. 427 kilo chiqdi mana. Mojit og'irdir, mojit yengil, o'zingizlar baho berasizlar bu shvetga. 427 kilo. Ha, buni hozir olingan variantlari, olingan.
381. 381. Qancha ga olyapsiz aka? 1.5. 381. 1.5 ga olingan edi. 381 kilo mana. Tarozdan ham ko'rib qo'yaman. Hurmatli obunachilar, to'qol variantlardan shvetni olingan variantlardan qancha ga olyapti aka buni? 18 million ga olyapti. Nech kilo chiqdi? 590. 590 kilo. Mana o'zingizlar ko'rib baho beraverasiz. 13.8 bo'ldi. Kilosini kilosini tortishmayapti. Yo'q, prosta 13.8 bo'ldi. Mana bu shvetni ko'ringlar, to'qol variantidan. O'ta dahshat edi ekanda, o'ta sifatli, chiroyli, zo'r narsa edi. Mana bunisi. Qolgan insonlarga albatta qulluq bo'lsin deb bo'lamiz. Bo'ynilari ham juda yo'g'on edi ekanda. Buni orqalari ham karob ko'p ketgan ekanda, to'rburchak bo'lib, ha? Qani. 96 bo'pti. 9.600.000 mana shu. Novosimiz. Ko'rishinglar mumkin. Olingan variantlaridan. Mana novoslarni o'ta chiroyligi, o'ta sifatligi. Yoshigidan o'tganmi? O'tgan, 1.5 yosh. 1.5 yosh. Bular qanchaga bordi ikkovi? Ikkovi. Oldik bu ikkovi. Oldingiz endi aytmay qo'yasiz, foyda bersa sotasiz. Foyda bersa, qanchadan narx aytasiz ikkoviga? Ikkoviga 12.5 dan narx aytasiz. 12 dan 25. Ko'rdinglar, o'zini so'ramadim, qanchaga oldingiz deb, endi o'zining ishlari. Foyda bersa sotaman deyapti. Mana 12.5 dan bersa sotaman deyapti. Sifatli, chiroyli. Xuddi shunaqa narsani olinglar deyman-da, ko'pchilik 6 million, 5 millionliklarni ovoladi. Pulilarga pul qo'shilmay turadi. Bunda tezroq abarot qilasiz, tezroq pulilarga pul qo'shilar. Albatta telefon nomeringizni qo'yib beraman. Aytavering. 90li. 757. 33.07. Bularda har doim bo'ladi. Mana shunaqa ko'tlari korobka bo'ladiganlardan. Hisob kitob qilsinchi. Mana yana hisob kitob qilsinchi deb xaridori kelib turibdi bular. Endi xaridorini qochirmaylik. Biz o'zimiz bu yerdan qochaylik. Aka qanchaga berdi? 15 millionga sotmadi. 15 millionga bermadiz. Qancha bo'xatsiz aka shvet so'rashadi. 17 million. Telefon nomeringizni qo'yaylik, maylimi? Rasa shvet so'raydi, mana qanday shvet tozalari bormi dedi. Mana obunachilar o'zim to'xtatib chiqib ketayotgan ekan, sotmadim. Chiqib ketayotgan ekan, to'xtatib oldim. Mana shvet so'raysizlar, toza. 2 yashar yaxshi. 2 yashar ekan, oq quloq, oq tumshuqlardan. Yana ham ko'rsatib qo'yaman. Yana ham chicha baxsilar bor, yana ham pul qo'shiladi-da bunga. Ko'rdinglar ha? Mana. Mana yana qancha bo'ldi deb so'rayapti. Mana shu yetdi. Baqmadim. 99lik. 908. 12-12. 12-12. Zalatoy, moli ham zalatoy, o'zi ham nomeri ham zalatoy ekanda, qayerdan aka ishlaysizlar? Qashqadaryo Xo'jaobod. Xo'jaobod o'zidan ekan. Mana do'stlikka yaqin qas Xo'jaobod desanglar, Andijonning Xo'jaobod, Sharxondagi emas. Bu qay molga rasa qo'yadigan. Chorvadan olib chiqibdi. Agar anaqa chorvani. Mana bemalol uydan ham olaveradi. Mana chiqib ketyapti. Sirasi murojaat qilinglar, sotilib ketmasdan bir olganlar maza qiladi mana shu yerda. Mana o'zimiz sekin-sekin o'zimiz jaydallarga kelyapmiz endi. Aka qanchaga bordi bular? Aka 7.17 berishdi. Jupiga. Jupiga. Mana ko'rdinglarmi? 8.5 dan. Jupiga 17 bergan ekan, bermadi. Hozir 16 edi. Ko'rdinglar, kechki bozor mana. Mancha berdi, kechki bozor monchacha berdi, bermayapti. O'zi qancha aytdingiz bu istikon tuyoqlar? 17. 17.5 oxirgi narxi. Oxirgi. O'tib ham beraveramiz. Chicha ozmoz o'tib ham berar ekan. Istikonlari tuyoq, istikonlari istikon tuyoq ekan. Bu yerdan ham mol kelib, hayajon bo'layapti-da. Telefon nomerini qo'yib beraman albatta bulardir. Rasa yemlaydigan paytga kelgan ekan-da. Rasa. Aka telefon nomeringizni ayting. 93-lik. 445. 59. 59. 01. Qayerda yashaysiz aka? Paxtakor, Chashma. Chashma, Paxtakor. Mana Xo'jaoboddami? Xo'jaobod degan. Shu. Ko'rdinglar, o'zimiznikilardan, jaydarilardan. Uni orqalari ham, nariginiki ham orqalari bo'lyapsa, karobka bo'lib yotgan ekanda, to'rburchak bo'lib. Sandalga o'xshab ketgan ekan. Mana, mana shunisi bor-ku, sandalga o'xshab yotgan ekan. Oyoqlarini ham qarang. Ana olingan variantlaridan shvetlardir.
Aka qanchaga olibsiz buni? 10 ga, 10 bengga berishim kerak. Hozir so'rayman. Yo'q, yo'q, keyin olaman. Hozir. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bitta bering. 9 million qildimi? 9 bo'ldimi? Qancha? Oz pul sanashib, papa. Qancha bo'ldi, aka? 50 min ekan, 9 million bo'ldi. Kilosi qancha chiqdi? 303 kilo. Zalatoy nomer olib qopdi-da bizni ham. Omala 9 bo'lganda puli ham zalatoy bo'lasa degan bo'lmasdi-da, mayli, taqdirdan. Qalqamchilarini ham yangilashib qo'ydi, nuqtalarini ham yangilab qo'ydi. Rasa baqaydigan paytga kelibdi-da, rasa tashlaydigan bo'libdi-da. Endi navesga tashab qo'yadigan bo'lib ketdi bular qator qilib. Uni egasi bilan olib mana egalari. Qancha bo'ldi aka? 17 million 400. Yo'q. 17 million 400 mingga ikkovi bo'ldi. Jup bir xil. Mana. Ko'rdingizlar? Bunisi bilan bunisi. Mana, olgan insonga albatta qulluq bo'lsin deymiz. Olingan variantlarda endi akalarimiz nuqtalarini almashtiryapti. O'zi nomini qo'yaveramiz. Shaxiga baylovringlar deyapti. Aka. 15 yarim ga qilishyapti hozir. 15 yarimga bermayapsizlar? Aha, bo'ldi. Hozir danning moddi 15 yarimga bermayapti. Mana. Ko'rishdamiki. Bizda Shohrov aka 15 yarimga bermayapti. Endi qanchaga berasiz deb so'ramaymiz, chunki xaridorlari yonida turibdi-da. Shuni hisobiga so'ramaymiz. 15 yarimga shuni ovozimizni berishmayapti. Hozir danning moddi baho qilishyapti. Kechki bozor bo'lyapti, savdo bo'lib ketdi endi. Yanimdan 11 bo'lyapti shekilli. Ha, 11 millionga berilmadi. 11 million qildi. Bermadi 11 millionga. 55 dan bo'ldi. 11 millionga bermasdan ham chiqib ketyapti. Rasa savdo qilish, savdo qilishdi. Mana shu novosimiz mana olib chiqib ketdi. 9.5 bo'ldi. Ko'rishingizlarmi? 9.5 bo'ldi mana. Ko'rishingizlarmi? 9.5. Mana shunimiz, mana shu ovozimiz 14 million bo'lib chiqib ketayotganda olib qo'yapmiz endi, sekin-sekin biz ham chiqib ketyapmiz. 14 millionga.